Avvalgi Michael Jordanga ham yoqmagan mashhur Air Jordan krossovkalari qanday paydo bo'lgan? 17 fevral kuni mashhur basketbolchi Michael Jordan 60 yoshga to'ldi. U muxlislariga nafaqat yuzlab qiziqarli o'yinlarini, balki hamma biladigan Air Jordan krossovkalarini ham taqdim etdi. 1980 yillarning o'rtalarida Nike basketbolchilar orasida deyarli mashhur emasdi. Bu segmentda Converse va Adidas yetakchi edi. Shuning uchun brend tavakkal qilishga qaror qildi va istiqbolli yosh sportchi Michael Jordanga shartnoma taklif qildi. U Chicago Bulls bilan endigina shug'ullanayotgan bo'lsa-da, allaqachon sportning muhim figurasiga aylangandi. Nike basketbolchidan zudlik bilan 5 yillik shartnoma imzolashni so'raydi. Gonorar miqdori juda katta edi, ammo hatto pul ham Michaelni o'ziga og'dira olmaydi. U boshqa brendlar bilan hamkorlik qilishni xohladi. Mish-mishlarga ko'ra, Nike agentlari bo'lajak yulduzni ishontirish uchun uning ota-onasi bilan ham gaplashgan. Muzokaralar keskin va uzoq davom etadi, ammo yakunda Jordan rozi bo'ladi. O'shanda u o'ziga xos krossovkalarning uzoq tarixi aynan shu daqiqada boshlanishini anglamagan edi. Nike dizayneri Peter Moore krossovka eskizini Michaelga ko'rsatganida u hayajonlanmaydi. Birinchi Air Jordans qora va oq rangda qizil hoshiyalar bilan bezatilgan. Bunday palitra Jordanga iblisona bo'lib tuyuladi, ammo u shunga qaramay shartnomaga rozi bo'ladi. To'g'ri, Milliy basketbol assotsiatsiyasi bunga qarshi edi. NBA qoidalariga ko'ra, barcha sportchilar 51% oq yoki qora poyabzal kiyishgan. Jordan esa har safar o'zining Air Jordans imzosi bilan maydonga tushganida katta jarima to'lashi kerak edi. Nike bu xarajatlarni qoplashga rozi bo'ladi. Bunday shov-shuv tufayli brend o'z daromadini 5 barobarga oshiradi. Michaelning karyerasi tez rivojlanadi va deyarli har yili yangi Jordanlar paydo bo'ldi. 3-chi avlod krossovkalaridan boshlab basketbolchining o'zi ularni yaratishda ishtirok etdi. Ba'zi modellar chinakam nostalgik bo'lib chiqdi. Misol uchun ko'k krossovkalar universitetga bag'ishlangan bo'lsa, boshqalari Michaelning taxallusi. Qora mushukni nazarda tutgan 1992 yilda Nike brand tarixida birinchi marta basketbol poyabzalidagi o'z logotipidan voz kechishga qaror qildi. Klassik galochka Jumpman suyletiga almashtirildi. Bugungi kunda 20 ortiq Air Jordan modellari mavjud. Endi ularni nafaqat ushbu poyabzalarning elchisiga aylangan sportchilar, balki ko'plab mashhurlar ham kiyishadi.